Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, kanalimiz yo'q. Shukr, sizlar do'stlar, bugungi video roligimizda sizlar bilan birgalikda Minecraft o'yinida van block rejimini o'ynaymiz do'stlar. Bu rejim ham yangi bizning kanalda do'stlar, bu games kanalida yap yangi, svejiy, originalski rejim do'stlar. Azni qarayda ekanlar. Shunaqa do'stlar, assalomlashmasizlar, xudo xolasi videomizni boshlaymiz biz do'stlar. Hay, ho, hamay salom, assalomu alaykum. Biz van block rejimini o'ynaymiz, albatta like bosib qo'ying. To'g'ri, to'g'ri. Boshlaymiz. Qani, bismillahirrohmanirrohim do'stlar, boshlaymiz bo'lmasa. Blokni sindiring. Davay, ana bismillahirrohmanirrohim. Ketdi. Ketdi, ana ketdi boshlaydi. Ana ketdi. Davay. Siz sindirib turasiz, men qo'yib tashlayman. Bo'ldi, xo'p. Komanda. Opa, qani, bismillahirrohmanirrohim, ketdi do'stlar. Oppalle. Do'stlar, like'lar tapilib tashlaymiz, kanalga obuna. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsa, olib tashlang. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsalar, kanalga obuna bo'lib tashlaymiz do'stlar. Shunaqa gaplar. Ishingizda chiqdi. Azizlar ham kanallarga obuna bo'lib qo'yamiz, silka sapesini turib har doimgidek. Hoppa. Tak. Bot tarashtira olmasiz, hasib ko'rasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Ketdi. Mana. Bizda bu yangi rejim, albatta like bosing. Topa to'g'ri. Topa to'g'ri. Hoppa, bale. Mana buni narsa, mana. Chiqaryapmiz. Ketdi. Zo'r. Sekin chekkaroq olganam. Ay, erki. Qachoncha bir tushgan aroqqa qani, qani, qani. Bo'ldi, bo'ldi, tushib ketmas. Hozir. Hoppa. Hoppa. Ova. Ovali. Olib tashlaring. Daraxt. O. Zo'r. Gapiyo do'stlar, ashi yortlashyapmiz. Van blokki ham, pan blokki ham ashi zo'r ketyapti do'stlar. Opa. Hay erki. Oppale. Oppale. Do'stlar, like'lar tapilib tashlaymiz. Hop. Hozir verstakasi mo'jiz. Opa. Men o'zimga o'xlayapman, to'xtang, hozir sizga beraman. Voy. Mana. Mana. E. O'zimga o'xlayapman. Mana. Mana do'stlar. Yut tushib ketdi ha bu. Ha, to'xta. Ovoling. O, suv tushdi. Zo'r. Gapi. Voy. Ha. Gapi. O, ana qala tushyapti. Voy, parod. Hali keyin buni tagiga bitta blok qo'yib yuborish kerak deb so'ng. Ha, ha. Ha. O. Do'stlar, hozir bu yerda van blokda har xil inqilablar bor o'zini. Ana qalari bor, rejimlari 10 ta. Vashsha ekan, nima bu? Shunaqa. Hayrki, ke. Sekin-sekin o'taveramiz. To'xtang, bo'ldi, 10 ta. Yengilanadi blokda, yengilanadi. Yengi blokda chiqadi do'stlar. O. Ha, erki, qalaysan? Taming ketkir. A, yaxshi qani. Cho'chqa bor, cho'chqara do'stlar. Daraxt ham tushgan, ko'tarishtiramiz daraxt. Bo'ldi, davay. Hamma yerda yotdi. Ova. Nima tushgan bo'lsa, keyin-sekin menga. Bo'ldi, bo'ldi, men sandiqqa tashlab qo'yaman. Do'stlar, sizlar yoqyaptimi? Kommentariy yozib qoldiramiz do'stlar. Van blokda ham davom ettiring do'stlar. Kommentariy yozib qoldiramiz. Opa. Tak, sekin kechqurun shot. E? Keyin hozir zombilar ham paydo bo'lishi kerak. Hozir? Ha. Do'stlar, zombi paydo bo'lishi kerak. Voy, tarvuz. Ha, endi va. Opa. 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 Tarvuz, arbuz, arbuz. Hoppale. Gapdi. Beri menga, berib tashlang. Mana. Qazib turing endi, siz tashlang. Ivam kelib olgan. Qoch bu yerdan, qoch. Mana, tosha qo'yib qo'ydim. Bu yana bitta chiqdi. Ay, erkak, erkak. Terma qurish kerak o'zi. Bo'ldi, qani. Siz yonlarga taxtalar qo'yib chiqaymi?
Kattalaştırayım mı? He, tahtada koç çıkayım değil mi? Sekine. Mehmet'le firma yazayım ama. Hop. Firma yazı olma bu. Böyle. Hopa. Yapıyor. Hop. Manetler tapılatamız. Böyle. Ana bu endi daraxtdan qaysa chiqadi bu? Firmaga. Voy, voy tushib ketib qoldim. Nimalar bor edi? Doska gigibatdi. Voy. Voy parod, va shiftni bosib yorib qo'yib yoribman-da. Voy. Dosta uzr. Yu? Lapatki bilan men unaqa berdi. Beradi lapat. Yaxshi. Ha? Mana lapatki. Ana qayerda meda sizga aytmoqchi edim, daraxtdan fermaga to'siq bo'ladi deydi. Ana. Ferma ju ana qabola deydi, daraxtdan yasin. Ha. Cha yasin. Ferma qurib oling endi yerga. Hozirda. Ha, bunga palka kerak ekan. O, qo'rqib ketdim zo'mimni deydi. Yana bir mol tushdi, sigir. Hoppa. Hoppa, 9 yetadi. Yerdagi. Qayerga qo'ysam bo'ladi endi buni endi hoz to'xta. Ha, nariga yer qo'yib. Yerga qo'yib yuboraman. Yerga qo'ymaydi. Yergilab qo'yganman. Opa. Ey, yetmasa ekan. Xo'sh. Amalga tushib ketmasin, ehtiyot bo'lish kerak. Xo'p, to'xtanglar, to'xtanglar hozir. Xo'p, hammasini o'ramiz. Palka esa o'ramiz. Keyin Bari mol sende sigirsin. Ova. Bir de otla. Hazır. Şimdi. Burçayı git akıp koydum. Tuttu bu su. Hoppa. Makarası gibi orada. Tak. Sekim önce bana sekim. Çay olmadı. Vay yetme yaptı. Kopra oğul ya. Tahta var mı tahta? Tahta kometti. Yo tahta çıkmadı. Tahta çıkmadı. Kaldı. Valla. Şu dahtan. Ha bo'ldi mana. İyi yo. Dostlar. Hani tushirib yubordim o'zlari ko'rdilari. Endi mana u otalarchi. O. O, qo'y. Qo'y do'stlar. Qo'y, davay, kir qo'y. Qo'y kir tez. Bo'l. Ya erkak, yaxshi. Birotishga lol. Erkaksizlar, uchalalaringni. Qani ketdi. Don't damas. Ay. Yarıp buydu ya dostlar. Şey, zor dedi, zor. Ya be. Hop. Ana tahtacha. Hopa. Hopa le. Hopa. Hopa le. Hopa le. Ana. Hopa le. Ya be. Opa bo'ldi. Qarayamiz. İ? O, tovuq aka, ay tovuq aka, erkak aka. Ana qotinchi biratishga qani? Qani biratishga mana qishni krinchi qani erkak bo'lamiz, erkak bo'lamiz. Qotinchi mana bo'lamiz. Da, tez. Bo'lsa o'ldirib olamiz. Do'stlar, internetimiz juda tez ishlayapti, ko'rasizlar. Ko'ringlar, sandiqqa ham bossam bo'lmayapti. Bu bizi internetimiz var ya aslında dostlar. Sizge de ne bu? Bana. Koy. As. Oba. Sabır şu gelin ya da bu. Yok ha kopya istan çıkıp olmaz ha. Doğru mu dostlar edin mi? Darak. Bana darak. Darak iki koydum ama indiki. Az zor böyle. Hop. Endi. Yer ko'paytirish kerak. Bog'cha firma ham kerak. O'tinda urug'larni ekish firma. Zemlalar bilan ko'p qotillashtirib chiqamiz. Hozir chirib-chirbsa, bo'lsa. Qattas. Mana yonasan. Mana sandiqlarni qo'yib qo'ydim yana. Ber. Bo'ldi. Qolaring sizmasa. Az, qirg'ishga yordam berib. Hozir. Ani bratishka, shagon marsh. Ani. Qirg'izamiz. Bitdi. Pisht. Pisht emas. Posh deydi. Shagon. Shagonmidi? Shagon marsh.
کتی دو مرد دارم آوه یه بیا چطکی دوستله هشه اما اکسی شونه قنگی خجارت کندیک هر بوزو زیمین از چخده خب یکی دو آلمه چخده باز دو یکی بار برامز بنا خاص بیرمان خوبامز بوجه اها یکی برامز زو کاتر هشت بوله انا قریلا دوستله بردان بلاک چدن کتر هشت بشدیم یه دوستله وحشی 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 وزمز نگید کمز بزن بوزو شو وان بلاک بیتی وان بلاک بولاده ده کم چون من بیتی بلاک شد نظر یه بونده اون تا اوریم بود وای ارکی انا یعنی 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 یه ارکی ایلارا گندم بسه از توتی انا وای هنه برای چشکلا کریلا کلیلا کلیلا منه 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 آقتلا با آقتلا با کلیلا کلیلا منه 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 کلیلا نمیه معنی آقایم که بیم افتم نه منه کلیلا منه منه وای وای برد وای توان که وای منه اکی وای برد چشکه Ana. Ey! Aa diyordu bana bana. Yomamı. Hiç gidiyorum, hiç gidiyordu. İyi. Hani hani bratişkele hani hani şagam marş uyga. Uyga şagam marş. Dostlar. Şagam marş. Marş marş marş. Marş ke ders. Ders ke marş dedi mi? Şadir miydi? Davay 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 bratishka qani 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 erkak bo'lamiz erkak bo'lamiz bratishka erkak bo'lamiz erkak bo'lamiz vay endi brus vay qani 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 kelmayaptida qani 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 bratishka bratishka qani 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 erkak bo'lamiz erkak bo'lamiz qani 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 vay mana mana qarayla do'stlar qani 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 Tamam ketgan deb, tamam ketgan. Vabshe. Qani, davay, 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 davay. Ey, erkak, davay. Kir. Zo. Hop. Yur, yur. Oba. Oba. Vay, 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 vay. Kir, ye, bo'lye. Salladı. Watch. Atiratdan qotdi. Ay, yursa bo'lmaydi. Так, мама, лан алып кирдим мен мана. Шат турып турасың мен тоқтап тұрмын. Яхке, яхке. Вай, енді бірісі түсіп кетадым, а? Оқат бағат беріш керек ме яки бұларға? Жоқ, кіріш керек. Тапшы ерке емес екен бұлар шығыс. Олен жүрмейді, а, ұрып. Вай, кіргені шығадыға хам мен. Вай, хамас шығып орды. Vay, erkak emaslar. Do'stlar, qaval. Necha buzildi? Vay, buni olib kirish edi endi. To'xta, men mana blok buzib tura olaman ungacha. Vaqt ketmasin. Do'stlar, men vaqt ketmasin, blok buzib turamiz ungacha. Yo'q, yer qursa bo'lmaydi, men bu kallamizga kelmagan qarang. Yer qurib qo'yaring, rostdan. Qoch anaqa toming ketkurlar anaqa ey. Urormay, urormay to'xta. Aytiyur. Chiqarsiz balki degan savolimiz bor edi. Chade. Chiqarsizlar balkim akalar bir uncha-muncha odamlar ham nasiblar. Kelinglar, kelinglar qani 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 mana sizlar. O, hammas kiryapti. Ha, kirarsiz balki qo'y aka. Ey, qo'y aka. Balkim kirarsiz degan savolim bor edi aka. Hey! Alo! Brat. Chiqib ketmasin, chiqib ketmasin. Qo'y aka, ko'r anaqa. Hozir o'ldiramiz. Kirgan. O'sha qaynalib kek. Tur yo, qara anaqa yoqmayapsan chiqaysini. Qo'y bilan to'g'ri kirsa, biz anaqa cho'chqada turamiz, o'ldiramiz. Ha. Cho'chqada baribir kerak emas. Ovqat to'g'ri bo'ladi. Bali. Opa. To'lan olib kirsa bo'ldi. Opa. Tovg'aga qani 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 bratishka. Mana, mana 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 mana. Mana mana kimga kerak kim? Ey! Vay, hozirgi tovg'a biz shunaqangi ham biz bo'ladimi? Bittasi bo'ldi. Ey, tovg'a aka, anaqa ovqat beryapti aka. Aytdi, gaygo bo'lar aka. Ey, aytdi o'rtalaringiz mazza qilib ovqatlanyapti. Siz bormaysizmi? O.
tuxum, tuxum tushdi. Aka, bormaysizmi bobo degan savolim bor edi. Aziz menga qarashini qarayman uni. Ey, brat. Cho'chqani o'ldirib olma bu. Rozi sizni. Ey, yo'qalsin vabshe, go'jni ham kerak emas vabshe. O'shada. Brat. Ha, ketdi, davay. Qani bratlar, o'sha qayni olib kelinglar shular, o'shalarga. Boringlar. O, tushib ketdim, brat. Shiqani ayni olib kelinchi o'shlarni. Bir pastla ayni olib kelinchi. Brat. Qani brat? Ana, go'shtni tashlab yuboramiz. Kerak emas do'stlar bizga. Yaxshi boramiz, erkakmiz biz. Bo'lmadi, ketyapman. Qani bo'ldi? Men ungacha mana ular olib turaman. Yo'l bo'lmay menga qarang. Erk emasmiz, shunaqangi erk emasmiz, bratishka, boring o'sha yerga o'rtalaringiz yonida o'ynang. Endi o'ldirib olamiz buni ham. Ikkitasi bar-bar. Xolis o'ldirib tashlaring. O ana mol. O, voy, yomon hozir chiqib ketadi. Ochinglar. To'tay, to'tay, yoniga borib olib keyin chiqasiz. Davay. Olib tashlang. 1 2 3 ketdi. Ketdi, ketdi. Voy, voy, ketmay turing. Va, parod. Ha, parod. Brat, balkim crash degan savolim bor edi aka. Balkim kirmaysizmi bo'ldi degan savol bor edi. Menda naqa bor idea bor. Valla. Qarayman naqa qilamiz. Kattalashtirish ham kerak ekan, assalomu alaykum, ne qarasiz? Shu shu xos. To'g'rimi do'stlar, to'g'ri deysizlar sizlar ham? Opale. Opa. Opale. Opa. Ey. Bo'ldi mana. Va ana. Ana erkakchilik bu erkakchilik shunaqa bo'ladi, ana. To'xta. Erkakchilik shunaqa bo'ladi, to'g'rimi do'stlar? Aytinglar sizlar ham to'g'ri deysizlar. Opa. O'zi kirib ketdi, bo'ldi. O'zi. Qayerga, qayerga dedi, aziz. Va ana yana mol. Ana sizga kerakmi yana mol? Bechara aziz. Qiynalib ketdingiz. Vay. Lekin kiryapti o'zi sekin-sekin. Qani kirarsiz aka ham, o'rtalaringiz o'sha yerda bor aka. Bir aynali o'shlarda maza qilib o'tirasizlar. Yub turaversa mayli, qo'y. Albatta. Ha, ungacha mana olib turaman. Yetadi bizga. O, ana yana sandiq. Hozir qattiqlashtiraman shu yerni. Yer bormi? Yer qasib turavering. Mana anaqalar, mana narsalar. Daraxtdan o'zingizga anaqa yasab olmaydi. Mana. Daraxtdan ana. Kirke-pirkelar yasaldi. Yo, lapatka oldim mana. Yetadi lapatka. Brach krashaka degan savolim bor edi sizga. Qaranglar mana betini do'stlar. Aka, boring o'shani o'ynay, o'yiningizni. Topdi. Davay do'stlar. Opa. Sekin kattalashtiramiz do'stlar, fermer iplo bo'lmayapti. Topa to'g'ri. Ishqi ketdi. Ha, to'g'ri. Erkalashib ketyapsiz. Ekkichilik bo'ldi do'stlar. O ana, kerakmi yana sizga? Bicha asir qiynalib ketdingiz. Hozir. Ey. Ketdi. Opa. Mana hop. Lapatida qo'yaryapsiz endi, ishlasam emas endi, to'g'rimi? Ko'ramiz. Ketib qolmasin labatga qo'lda qilaveringlar, to'g'rimi aytinglar, to'g'rimi? Opa. Opale. Opale. Hozir mana. Aha. Ana sizga yana kerakmi? Do'stlar, ikkita yana. Ayana ketdi. Hayvon, hayvon olam bo'lib ketdi ya. Voy. Ni qiynalgansiz bo'ldi, assalomu alaykum. Az qiynalib ketdilar do'stlar. Oba. Yapdi. Ana ancha muncha taxta keldi hozir. Fermer kattalashdi do'stlar. Ana do'stlar, erkakchilik bo'ldi. Qarasak, hayvon ko'payibdi. To'g'ri. Kattalashtirmasa bo'lmaydi. Aha. Lapatka. Opa. Tak, endi olib kiramiz. Do'stlar, endi olib kirishi. To'g'ri.
زیمله بار مثلا نسل از سوند حاضر بیرم از من از سوند اوپا نالم از نالم از کتو کتو زور کتو کتو یوری یوری دوله دوله شو مالکه دیگه هنمز بارید ده که سیز رو از در قصدش نیه بارسیز ارتالاریز باشید ده که شو بارسیز مزقلی بله گبلش اوتره از که بیت بر زیر که بال از ایش انه گرده این دوسته اقل بارده خریله دوسته اقل با گبرشو بله کت ده گبرشو بله کت ده اوزه بیت زیر که مرید لباب ده باب کت آنم نمید ده مرمل ام زیرم قسمت کت دیده دیده اوزی چکمه قال دوسته قریله تاکه نمه قال ده بزه گینده آکرمه گنز تولم ها توله وای خویم کرپ کت دی بوزنم یخشه ایش پشکلی گپمه دورمه دوسته میکرین یم سن سن مانگی جواب بریم سن شو توله ایش می یبده ده چون می یم پشکلی گپم گی این میز چی نده اینده قریم یه انگار یه میگم من کارم یابد دی ابوش و کنگوری می کنگوری می کنگوری می اول اولی نرسلا از یه رکت تلاش ترسی بود در آخر نیم بالا آره من نه نه نرسلا اوزم یه من از بیت یه حاضر بود آب کدم بله چکیت بسه بود حاضر اوت گرد شنی کریم اوه تاشله چقدر این دوست تاشله تاشله اکیر که کریه حاضر منگی ها تاش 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 چقدر آب اینه تاش همه قصد باشنه دیسی کن ها بله بله کیر که همه آلدم بالته کیر که ها منه تاش چکده هنه کتی دوستم تاش بایه اینده سریوز نیگه انخ نسل چقدر اید درخی که آمه آجو من بولده بله اوپا بولده او کمر او زور کمر لچکه دوستم اینده منگه او تیمر تیمر؟ ها دوته دوته ای وای اسم دیم یو تاش بارم یتدم تاش ها یته سال خوزه تیمر یم وای اسم دی یو دوستل ایستا یو ایستا یو ازر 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 یا ما آقا بای درخی بود گنزی نده بله بله من تاش دیند که کسی باره لیم ده تک ایت تیمر انا بله نقر ای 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 آی بله بزه اینده یر کپایی ترسی حاضر آن بله اوزمزه جایی موزی کپ ترش داریم بله بزه هم قطع دوری شرس موزی کریم آها بودتی هم اگر انا که میده کارنج دار چپاسه جانی سکن باسه تشب چپارم انا واو او قزل مالکه قلیس بود تو دوست مشاق مالا چکرده بود آنه که سو پاسی هم بود آز دوختی دوختی من یستی مشاق نسا کرغز میتری آز نا کل پاسی بود وای پراد اوقات آسه بولادم نه ابو او اوقات آسه بولادم آلوم نه آز گوشت آنه یخش من بود کت دانه شوروه آوام شوروه من اگر ایچ کوری؟ یو انا دوسته اب قارن توقه کن پیرزن هست بل بل ویپ مز ویپ مز بل قارن چه دوسته فکل باریده فکل آبا سیس کاسی اها آبا آباله آباله زو تحت الان انچم چپ کالده دوسته او انا یه نه بیت تمر رو چشته دوخته دوخته چشو بیت من سونه زور او من
Aha. Qayıbşəyələ. Çat ki bol dostlar. Ana səndə yana. Kömür bilan anaqa verdi. Tolla, toldu, toldu sən. Bittə səndəndən, ikitə səndəndən alış. Oho. Opa. Səndə toldu. Zor, taşlar ham köp gəlir. Toldu, çötdü. Endi bulan qırğış kerak nə amallar. Yara qiynalasan da. Az qiynar getirlər dostlar. Tabi basın ne işte blok sindirgen zeytler. 284 da. Resurs tarzı koyup bir de çıp çıp çıkın. Bir de çıp çıkın. Resursu hanasını koyun diyor. Başı yüzü olmasa da biraz. Hayo! Oyunu alıp gelelim zeytin dostlar. Dostlar like'lar istan çıkarmayız. Kanalga abone olmayan yamasıyla kanallarga abone olup taşıyemiz dostlar. İyi! Oy erke erke. Yaxshi. Hop, qo'limizga olamiz mana ular do'stlar. Endi do'stlar, bu nima yerga endi? Qanaqa ko'ramiz? Opa. Aytki, abu ketdi. Dorulik qo'ydi. Valla. Shu bola ishlayapti. Opa. Ketibimiz bor ekan, men hozir pechasin. Valla, davay. Voy aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzemiz ishlay yaxshimi? Bo'libdimi? Mazza qilib yuribsizmi aka? Ketibdimi? Ola qoldi. Avval. Yo, boltam bor, u ismda ham yo'q. Bo'ldi, nima bo'ldi? Mishdi. Qani? Ishlasa tuxum berdi. Mana chatmas. Buni qo'yamiz. Bəli. Hop getdi qani. Az demir kitə barmız? Taş kitə barmı? Taş kitə bar. Nə hazır yəsəb də şey məcə hazır. Bəli. Hop bəli. Hop taxtdan alarız yana. Hoppa. Hop bəli. Zor. Zor dostlar. Zor ketyapti. Me abu. Qani? Mukofot sizga. O, rahmat, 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 rahmat. Maqtov yorlig' berib yubormadingiz, to'g'ri, yaxshi. Yaxshi maqtov yorlig' berib yubormadingiz. Tak, o'zimizga ham yaxshi. Maqtov yorlig' beramiz dedi-ku. Bo'ldi, do'stlar. Sekin-sekin ketyapti mana. Aha, zor ketyapti. Yo, assalomu alaykum. A, brat, tuzemiz. Ketyaptimi? Mazza qilib yuribsizlarmi? Qalaysizlar, balla? Ketyaptimi? Zor. Yotdi jadi. Ya, shu xijolat bo'ladi-da, nima deyapsizlar? Amaksizlar, shu xijolat bo'ladi. Do'stlar, bog'lamay aytinglar. Ketdi. Hop. Mollarni qo'yib tashlaymiz. Men mollarni kirgizish kerak-da bu. Shu mol akalar, sizlarga bitta savol bor-da. Bu yerda nima qilasizlar sizlar? Aydilarchi? Sandiq chiqdi, sandiq chiqdi bu. O. Pat. O. Yurkichli bo'ldi. Qani aka, siz birinchi sekin aylanib kelinchi banaqlar bir. O, o'rtalaringiz yoni bir boringchi. O'ziga o'xshamagan o'rtalar bor. Bir aylanib salom alaykum qilib kelinchi qani. Qani boring. Buni o'ldiramizmi? Bilmayman. Voy, quyon anaqa o'tib ketdi. Ha, bo'ldi, yaxshi turibdi. O'zi o'tib ketdi orqaga. Brat, shu o'tsiz yaxshi bo'lardi-da, shu savolim bor edi, shu o'tasmikin degan savol bor edi-da, aka. Ha? Brat. Ey. Ey, brat. Ha, chiqing, ha, ha, anaqa o'ting, anaqa o'ting, ha. Chapga, manaqa, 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 yuraring, yuraring, ha. Ha, na, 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 eshik, to'g'riga, to'g'riga. To'g'ri joyga ketdingiz, aka. Ana shu to'g'ri joyga ketyapsiz, aka. O, ana, ana, ey, erki, ana, erki, erki. Ana, erki. Ha, tushdi. Endi mana u erkini aka kiramiz, aka. Aka, shu siz savol bor edi. Bitta siz nima qilasiz? Az qarab turishini qarayman. Mana qaray. Betimga qarab turibdi. Brat, brat, ketdi, ketdi. Ha, to'g'ri joy, to'g'ri manzilga ketyapsiz aka. To'g'ri, to'g'ri adresga ketdingiz. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri joyga ketyapsiz. Boring, to'g'riga. To'rtta quyon chiqdi. Voy, erk emas ekan bu quyonlar. Ana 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 to'g'ri ketyapsiz, to'g'ri ketyapsiz. Aka, aka, tushoring, tushoring. Ha, erkak. Tushdimi? Ha, tushdi, ana.
Abu Qoyilga, aqbo qilsin. Brat, to'xtang, chiqaring siz bilan bir gaplashaylik-chi. Qarang aka. Naga bo'tishib. Aka qarang-da, ey, brat, savol sizga-da. Batta biz ish qilyapmiz-da. Abu qarang, sandiq chiqdi. Sen bitta videoda ko'rsatmay chiqqan. Sandiq yashil sandiq chiqdi. Во! Во, қозиқорларга бала бом экан. Оламма. Олинг, бол. Эй, битта қоён қочиб орди, тушиб кетди пастга. А, бўлди, сейчас. Ҳа, парот. Сиз сундук, сундук қилинг, сандиқ ясаймиз. Сандиқ ясаб ташлаймиз, дўстлар. Кейин ферма қилсак бўларди, ферма. Ферма ҳам ясаб ташлаймиз, дўстлар. Ана уруғларни экиб, о, дўст. Вай, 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 вай. Эй, брат, брат, брат. Брат, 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 ты нас қочиб туринг. Мен тушиб кетдим. Ой, брат, брат. Вай, вай, мен нәрсәләрем бар. Портламасын фақат. Мен нәрсәләрем бар мені. Мені нәрсәләрем бар. Э, үз өлдірін. Нима? Вай, шу болды, болды, бу. Апыштымы? Так ойна. Яхшы, яхшы, яхшы. Зор. Мен таныклан, ошанча узорап қойыш керек еді. Хазір. Йорыны қылайды, тоқтай. Ат. Мен өзім қып шығарамын. Сен оны ана қып тұр орың, аға, жүрдің. Я мен қып тұрым. Qarang, daraxt qotarashtirasiz-da, mana yerni. Stol qotarashtirani men o'zim sekin olib turaman. Ha, bo'ldi, qitta shuni. Bo'ldi. Tak. Hoppale. Hoppale. Easy, easy. Zo'r. Kirkalarim tushib ketdi-da, ana tosh kirkalar. Yaxshi resursim yo'q edi. Ha, yaxshi. Masalan. Hoppale. Hop. Ва комер аке екенлі. Ва комер аке. Комер брат. Оп. Брат, я молла досле. И, кисімді. Ана, зор. Опале. Вай, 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 брат, ассалам алейк, ассалам алейк. Акалай, ашымыз, шлап бол оптым, а? Ана! Voy, voy, voy. Voy, parol. Voy, mana itar shotdi bular. Voy, shuncha narsalar pishdi. Narsalar yozib qoldi. O'ldiring mani. Mani dimman. Ular. Ularni o'ldiring mani. Mana o'ldiryapman, o'ldiryapman. Brat, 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 qalas. Ha, bo'ldi, zo'r. Bo'ldi, o'ldi. Resurslaringizni qo'yma, resurslaringizni to'xtating. Qo'yib qo'ying o'sha yerga pastga anaqaga. Sandiqqa. Menga mana ular kerak emas. Sandiq yasash kerak do'stlar. Hop. Bizga mana resurslar kerak. Oh, xo, buni qaranglar, rasa ko'p yasab olibdilar aziz. Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ldi, avoldim. Opa. Hop. Xapa bo'lmasin, keyin qo'ydik. Tushib ketganiga, demi? Ha, shunday. Ey, qo'y, mashinasini bet qo'ydi. Yaxshi. Hatta mashin tursin, endi taradi. Hatta mashin tursin. Do'stlar, albatta like bosinglar, obuna bo'linglar. Chopta to'g'ri, do'stlar. Hop, yo kanaliga. Ha, azizni ham kanallarga yozib tashlaymiz, do'stlar. Kanalni patalab tashlaymiz, do'stlar. Obuna kanaliga yozib qo'yamiz. Voy. Bo'ldi, sunduk seni ko'rdi. Opale. Opale. Во, тоша. Э, темир аке. Во, братлар, во, ана бери, эрке билатты, эрке. Аке, шага шуни тоғри юрорас аке, шу адреси шуетті аке, о, айга, тоғри юрорас аке. А, дия. А, мәлі, юрорас енді мәлі. О, ана, эрке, де, кори апсалам, досла, бітті де гапки кіретті. Болды, кучиру алды, яна қалан ем. Болды. Енді мәнге қылыч керек. Ona. Patlab berdi mana. Narsalarni tashlab qo'ying. Xo'p. Orqasiga qarang. Birinchi daraxtimiz. Ona. Ketdi mana senga. Ana do'stlar. Dara ham. Ta-da-da-da-da. Tanan-tanam. Tananananam. Tanam. Tanananam. Tanam-tanam. Ketdi darish. Opa. Так.
Vermamızdan ucu. Oy, oy, vermedi. Hayvallah. Baş erkeği de vermedi mi? Eşi, hepsi o şey yapıp gitti dostlar. Gitti, gitti, basamızı. Az daha yartışayım mesela. Ve firmalar görsün bir. Hani bıraklar bana mette. Vay, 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 vay. Uzara durun, uzara durun. Ömer, firmalı için şükür gelin ben mi? Bol, bol, bol. Haa erkek. Şunlukta uzara koşsun. Haa brat brat erkek brat. Haa erkek erkek dostlar. Wow öldü dostlar gafir. Apasın yedi bu. Hazı hamı nasıl giderdi bu. Nasıl süpürme ben de ben süpürme. Süpür geri oy. Burası nasıl ki? Ha? Tüşüp aldım ağzı. Otu var hemen sekin ağzı. Hadi Mehmet. Çık gitmez. Var. Var. Kaltı açıl edin ya hapileni ya hapileni ya hapileni ya hapileni ya hapileni ya hapileni ya hapileni. Tahtamız kalır tahtamız. Dostgemiz var mı? Dostgemiz var mı? Dostgemiz var mı? Yok çıkarayım mı? Az kutturayım. Mene hazır kanı mene hop indi bizge dostlar karele karele ava ava böyle mene bittas nopta şeyin de mi etti mene tohtayım o zaman taşın tak çıkıda mı? Aynen. Bu oldu daha bir şey olsa. Zor bu oldu. Tek buradan koyamaz. Tek. Balle. Ama şu erkeğiyle yapkırış gereği. Ha bu sekin videonun tübeti var mı? Yarın sonradan bu farklı düzgün. Ha bu mesela dostlar sekin yine videomuzu sekin bu mesela tüketemiz bana dostlar. One block day başla valdi dostlar. Dahlasa Sky blog هم چقدر وان بلاگ هم انقدر دوام میترامز ویژوالی هم دوام میترامز ویدیوها دوام میترامز دیدی شنقدر دوستلار خیر دوستلار لایک لات تپ لات داشتیم کانال گامونو بوب داشتیم دوستلار ویدیو حقیقت اوس کنید کامنتار یاز قالد شو اتمیم دوستلار کامنتار لار ده هر بات لارن یازید دوستلار ایستن چک ماسون دوستلار از دیم کانال لار گامونو بوب بیام دوستلار شنقدر گپ لات دوستلار از خیر لش وانیم مسی همه ی خیر دوستلار سر برای گیمز البته لایک باشین یا ابرو بودین کامنت را یاز کالدین و ابرو کانال یوتیوب باید مسکن خیر سلام ما بولیله گوش کنچ همه خیر دوستان ساخ سانمت بولیله که اینگه ویدیو لگه چا و در اغوزده که اینگه ویدیو لگه چا گوش کنچ دوستان خیر خیر دوستان